Bozorlardan savdo qildim bolamga deb. Shirinligu navot oldim bolamga deb. Shirinligu navot oldim bolamga deb. Go'zal gullar sarpo oldim yorimga deb. Go'zal gullar sarpo oldim yorimga deb. Farzand bo'lib nima oldim bolamga deb. Farzand bo'lib nima oldim bolamga deb. We'll be right back.
şey hesap olsa Mollu bular, malsız olmaz Aman Thank you.
Aziz dostlar, dilkash davralar ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Muxlisaxon, zamon tinch bo'lar ekan, shoir she'r o'qiydi, xonanda qo'shiq kuylaydi. To'g'ri aytasiz Muslimbek aka, albatta, har qanday qo'shiq u yallayu alyorlar faqatgina tinchlik bo'lsagina yurtda shunday yarashadi. Aziz do'stlarimiz, payqashgan bo'lsa, biz bugungi ko'rsatuvimizga Toshkent viloyatida yashab ijod qilayotgan san'atkorlarni, xonandalarni taklif qilganmiz. Va payqagan bo'lsangiz, ularning orasida mana Nargizaxon Azimova ham borlar. Kelinglar, sizlarni bir qarsaklar bilan ularni olqishlab qo'ysak, xush kelibsizlarimiz. Agar Malol kelmasa, mana shu ro'molingizdan boshlasak birinchi savolni. Nimaga doim bir xil qizil ro'molda yurasiz? Men Surxondaryo viloyatini kichkina bir qishlog'ida dalada ketmon chopib katta bo'lgan o'zbek qiziman. 20 yil oldin yuragimdagi ulkan orzularim meni Toshkentga yetaklab keldi. Qishloqdan chiqayotganimda ota-onam, qizim, Xudo hamma niyatlaringni bersin, lekin shu qishloqdan chiqqan qiz ekaningni hech qachon esingdan chiqarma degan edi. O'shanda boshimda qizil ro'mol, egnimda qizil ko'ylak bilan ota-onam duolarini olib Toshkentga keldim. Bugungi baxtli kunlarimga boshimdagi ro'molim bilan erishdim. Boshimdagi ro'molim vatanimga hurmatim. Nargiz opa, mana sizni qayerda ko'rsak, sidqidildan jonli ijroda ovozingizni baralla qo'yib berilib ijro etasiz qo'shiqlaringizni. Sizga kuch-quvvat beradigan manba ilhom nima? Qo'shiqlarimni chin yuragimdan ijro etaman. Qo'shiqlarimda meni achchiq qismatim yashiringan. Hayotni kuchli zarbalaridan, sirli sinovlardan o'tib, bugun xalqning ishonchini oqlab, ota-onam oldida farzandlik burchimni bajarib, chiroyli qo'shiqlar kuylayapman. Xalqni hurmatiga erishish, xalqning ishonchini oqlash, xalqqa yoqadigan qo'shiqlar kuylash ham bir san'at ekan. Meni kuch manbayim xalqda. Menga mehr bergan xalqqa jo'shib-jo'shib chiroyli qo'shiqlar aytgim keladi. Ilhomni ham, kuchni ham, chiroyli zavqni ham xalqdan olaman. Men kuzatdim bir ikkita sahnada, davralarda nimagadir o'sha aytaylik erkak xonandalarning qo'shiqlarini repertuaringizga qo'shgansiz. Masalan, Nuriddin Haydarovning o'sha Davlating borida qo'shig'ini ijro etdingiz. Yangi yoqda to'g'risi. Keyin shu Ma'murjon To'xtasinovning Fursating yetmaydi doim shu bir ikkita qo'shiqlarini men keyin o'zimcha hayron bo'ldim. Aytaylik ayol xonandalarimiz tanlasa bo'ladigan repertuarlar juda ham ko'p. Lekin Nargiza nimaga mana shu aynan erkaklarning qo'shiqlarini jur'at kerak. Jur'at kerak avvalambor keyin yana nimadir istak bo'lgan. Shuning sababini so'ramoqchi bo'ldim sizdan. Bir yaxshi insonlar aziz, chiroyli, tabarruk qo'shiqlarni yaratib bizga ishonib tashlab ketgan. Men bu qo'shiqlarda kuylashga nola topaman. Kuylashga dard olaman. Bir chiroyli qo'shiqlar izlayman. Xalqqa aytib beray deb, lekin izlagan yuragimdagi, qalbimdagi chiroyli qo'shiqlarni topa olmayman. Aziz ustozlarning qo'shiqlari Nuriddin Haydarov, Komoldin Rahmatov, Sherali Jurayev, Faxriddin Umarov, Rahmatjon Qurbonov, aziz ustozlarning tabarruk qo'shiqlarini kuylab, o'sha yaxshi insonlar yaratgan chiroyli tabarruk qo'shiqlarda men kuylamoqchi bo'lgan dard, men aytmoqchi bo'lgan nolalar yashiringan deb o'ylayman. Azgina qisman bo'lsa ham meni taqdirim yashirilgan bu qo'shiqlarda. O'shaning uchun aziz ustozlarim tabarruk qo'shiqlarini maza qilib xalqqa ijro etib bergim keladi. Nargiz opa, mana shunaqa chiroyli qo'shiqlar kuylab, xalqqa olqishini olib kelyapsiz, xalq e'tirofida, siz e'tiborida, siz bugun sizni respublikada hamma taniydi, mashhursiz, odamlar sizga qarsak chalishadi, sizni hurmat qilishadi. Ana endi mana shu kunga kelib siz bolalikda orzu qilgan o'sha orzularimga, niyatlarimga yetdim deb o'ylaysizmi to'laligicha? Meni ota-onam murodiga yetdi. Meni qo'shiqlarimda ota-onamning armonlari bor. Onam aytadilar, qizim inson 40 yoshgacha o'zi yig'ib tergan obrosi bilan yashaydi. 40 yoshdan keyin yaxshi farzandlar obrosi bilan yashaydi. Meni otam O'zbekistondagi baxtli otalardan, onam O'zbekistondagi eng baxtli onalardan. Har bir ota-ona umid bilan o'stirayotgan farzandlarini yaxshi kunlarini ko'rib yosharib yursin. Salomat bo'ling. Men o'ylaymanki,
Nargiza xonim so'zlarini eshitib, juda ko'p onalarimizning ko'zlariga yosh qalqidi. Biz o'sha onalarning ham farzandlari, xuddi Nargiza xonga o'xshab, baxtli o'ylagan niyatlariga yetgan va ota-onalarini juda ko'kraklarini tog' qilgan farzandlar bo'lsin deb umid qilamiz. Rahmat. Muslim aka, bir chiroyli qo'shiq tayyorlab kelganman. Agar ruxsat bersangiz aytib beraman. Essiz, essiz, essiz bolalikni qoldirib ortda umr o'tmoqdadir. Umr o'tmoqda. Qoldirib, qoldirmay iz bu hayotda umr o'tmoqdadir. Umr o'tmoqda. Marhamat, tinglaymiz. To'ra Sulaymon so'zi Faxriddin Umarov musiqasi bilan umr o'tmoqda. Essiz. Essiz. Essiz bolalikni qoldirib ortda umr o'tmoqdadir. Umr o'tmoqda. Qoldirib qoldirmay iz bu hayotda.
yaxshi keldinglar, sachmayasizlar? Keling, kiringlar, kiringlar siz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sen bor kelinki endi. Ma'tun avolasi. Assalomu alaykum. Parafili. Mana bugun Nargiz Azimovani retro kadrlarini olish uchun keldik. Nargiz opaning nevaralari ekan bu. Ismlarim edi. Imonaxon. Nargiz opaning tarixiy kuni, xudo xolasa bugun retro kadrlarini syomka qilamiz. Sen bu bir aziz sanatın
Oh, I'll sing, Sunny.